Uzbekler ve Türkmenler ham bu ülkenin cemiyatının katta kısmını təşkil vergan. Şu 3 yıl cirionida başka kavimler yönünde Uzbeklerge ham katta zulümler rava görüldü. Güç hiç bari böldü. Sabıkan nizomlar her bahane bilan öldürüldü. Madani faollar hapsga taşlandı. Madani hatınlar, faaliyet kılatkan hatınlar hapslarga taşlandı. Vale şu halkın sesini hiç kim bunday muhim meclislerde ihsar kılmagan. Min nihode Sulh Afganistan degan bir nihod Avrupa'da faoliyatga boshlagan. Shu nihod tomonidan va Avrupa parlamenti tomonidan shu yig'ilishga da'vat bo'ldim, rasmiy da'vat bo'ldim. Men Avrupa parlamentiga o'zbeklarni adresdan da'vat bo'lib, mardumni mushkilini aytishini o'zimga bir mas'uliyat bildim. Shu sababdan shu yig'ilishga o'zbeklar va turkmanlarda qiyinchiligini tilga olib va so'zga chiqdim. Bunda asos sabab nima bo'ldi endi ataylab shamol haqida gapirish? Siz bilarsizki, o'zbeklar ham bu ülkani katta jamiyatini tashkil beradi. Shu 3 yil jarayonida boshqa qavmlar yonida o'zbeklarga ham katta zulmlar ravo bo'ldi. Ayrim bahonalar bilan zaminlari zo'rdan olindi. Ko'ch ijbori bo'ldilar. Sobiqa nizomlar har bahona bilan o'ldirildi, qamoqxonaga tashlandilar. Madaniy faollar va xotin-qizlar hapsga tashlandi va shu xalqning sesini hech kim bunday bir muhim majlislarga izhor qilmagan. Men Yevropa parlamentiga o'zbeklar va turkmanlar o'rtasidan da'vat bo'lib, mardumni mushkilini aytishini o'zimga bir mas'uliyat bildim. O'zbeklar va turkmanlarda qiyinchiligini mana shunday bir katta muhim yig'inishga tilga oldim. Endi yig'in ishtirokchilari nima dedi? Buni endi shu millat vakillari, Urpo birligi vakillari nima dedi? Qanday va'dalar berdi sizlarga? Daqiqan, o'ziz bilasiz, har vaqt ovoz chiqarish hech bir payt foydadan xoli emas. Bunday muhim va xalqaro yig'inda ham ses chiqarib, mahrum qoldirilgan bir millatni mushkulotini aytishi o'zi bir katta bir foyda bo'ladi. Chunki xalqaro tashkilotlar o'zbeklar va turkmanlar mavjudligini qabul qilib, ularning ham qiyinchiliklarini hal etishga talash qiladilar. Shu uchun ham bu yig'inda o'zbeklarni haq va huquqini difo qilib ses chiqarishim bugun va oyinda uchun mutmainman bir ko'p foydasi bor. Va hozir bizlarni mushkulotlari bizni ularga izhor qildik. Ular hamma mushkulotlarni yozib oldilar. Ammo onan bizlarga va'da u javob bermaydilarki, mana ertaga mana shu mushkulni hal qilaman deb. Parlamon mushkulotlarni o'rtaga tayladilar, bahs qiladilar, keyin natijani bizlar olamiz. Natija nima bo'ladi? Afg'oniston uchun nima tasminlar oladi va uni keyin bilamiz.